Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Men sizlarga bugun haqiqiy original SPF kremini ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu SPF krem 100 lik himoya vositasi, 100 lik bo'lib, originalligi mana QR kodlari va shtrix kodlari bor. Buni albatta bemalol tekshirib olishingiz mumkin. Original, original emasligini skanerlab, mana hozir men qo'limga surtib sizga ko'rsatib beraman. Bu haqiqatdan ham teriga juda ham o'zgacha yotadi. Нежный yotadi, hech qanday bilinmaydi va тоналка sifatida ham ishlatsangiz bo'ladi. Juda ham yaxshi, o'zim ishlataman. Mana qo'limni rangini farqini barmoqlarimdan sezayotgan bo'lsangiz kerak. Mana quyoshdan himoyasi 100% SPF Drashil firmasining SPF kremi. Tarkibida antiagini va UVB va kollageni bor.